Mana hamma mehnat qati band. Hasanboy po'q band. In taraf devorcha shu yak taraflar. Mana shuni ustalar, tergan ustalarning ishini boshqatdan qilib baho berib ishlayapmiz. Mushay berayotgan joylarni uryapmiz. Xizmatlar kerak bo'lsa agar, bemalol telefon qilaveringlar. Bitta hammaga savolda, mana havoyam 25-30 gradus bo'ldi. Mana oyog'iga shortni, nimasiga futbolka. Nimaga shu shapkasini yechmaydi? Shuni topingizlarchi. Kommentariyaga yozinglar. Ana u shapka turibdi mana. Yo'q, bunaqa emas, shapkani hali tugarsan mana bu. Ana shapkasini yana pasaytirib kiydi. Shuni topingizlarchi, nimaga bu yozga ham shapka kiyadi bu? Boshiga sog'lig'ini mazasi yo'q. O, anam tez odamdan ko'rdim. Bosh terlagan. To'g'ri, ana.